Xabar berib borayotganimizdek, Innovik 2020 xalqaro innovatsion g'oyalar haftaligi davom etmoqda. Uning doirasida Innovatsion rivojlanish vazirligi tomonidan Turkiya, Hindiston va Janubiy Koreya respublikasi davlatlarining investorlari bilan ikki tomonlama hamkorlikni nazarda tutuvchi umumiy qiymati 230,6 million dollarga teng bo'lgan anglashuv memorandumlari imzolandi. Innovatsion g'oyalar haftaligi bu ilm-fan sohasidagi ilmiy ishlanmalar natijasi ko'rgazmasi emas, balki ana shu ilmiy ishlanmalar natijalari uchun jahon bozoriga, xalqaro bozoriga yo'l ochish va yuqori potensialli mijozlar topish. Innovik haftaligi kuni kecha o'z faoliyatini boshladi va dastlabki kunning o'zidayoq xalqaro kompaniyalar bilan 230 million dollardan ortiqroq mablag'ga memorandumlar imzolanishiga erishildi. Innovatsion rivojlanish vazirligi, Sog'liq saqlash vazirligi hamda Portugaliya Tech Dream kompaniyasi o'rtasida memorandum imzolandi. Memorandum doirasida 3 oy davomida O'zbekiston Respublikasidagi 10 ta tibbiyot oliy ta'lim muassasalariga mazkur platforma hozir joriy qilinyapti, tekinga. Muammoimiz bor, buni tan olish kerak. Talabalar soniga nisbatan klinikalardagi o'sha o'rinlar soni imkoniyatlari chegaralangan. Aytaylik, oliy ta'lim muassasasiga 1000 ta talaba o'qiydigan bo'lsa, uni klinikasida bemorlar soni uncha bo'lmasligi mumkin. Bu degani talabalarni hamisha ham bemorlarni ko'rib, boshidan boshlab oxirigacha tashxis davolash ishlari bilan shug'ullanish ham chegaralangan. Yuqori sifatli, yuqori malakali kadr, tibbiyot kadrlari hozir muhtoj bo'lib turganimizda biz ko'z yumib qarab tura olmaymiz. Masalan, Zoom platformasida yoki Telegram platformasida biz hozir teoretik dars o'tayotgan bo'lsak, bu biz uchun yechim emas. Mana bu ko'rib turgan platformamiz, bu Body Interact platformasi deyiladi, ya'ni virtual patientlarni davolash bo'yicha bu platforma, bu demak oliy ta'lim muassasalari talabalari, undan tashqari hamshiralik ishi bo'yicha kollejlar talabalari va malaka oshiruvchi shifokorlarimiz uchun mo'ljallangan, ya'ni barcha qatlamdagi tibbiyot xodimlari uchun mo'ljallangan. Buni asosiy yangilik tomoni shuki, masalan, shu turli xil mulyajlar yoki maniken deymiz, shunaqa simulyatorlarda emas, balki kompyuter ekranida biz o'sha bemorlar bilan ishlashni o'rganamiz. Bu yerda 200 ga yaqin turli xil situatsion masalalar jamlangan. Bu tibbiyotni deyarli barcha yo'nalishlari, bu aytaylik allergologiya deymiz, mobaytik dermatologiya, oftalmologiya deymiz, bu turli xil yo'nalishlardagi bemorlar situatsion masala sifatida jamlangan va virtual holatda bularni holatini o'rganish, holatiga baho berish, ularni tashxislash va davolash muolajalarini o'tkazishimiz mumkin. Har bitta olib borgan muolajamizga qarab bemorni holati o'zgarib boradi. Dialog ekranida bu yerda bemorga savollarimiz berishimiz mumkin. Uni sog'lig'i holati yoki nima bezovta qilayotganligi shikoyatlari, hattoki mana shu fonendoskop yordamida bu bemorimizni o'pkalarini eshitib ko'rishimiz mumkin va o'pkalarni tovushlari ovozi bizga eshitilib turadi. Urib ko'rishimiz mumkin o'pkalarni. Bu yerda ham tovushlar o'zgarishi bizga eshitiladi va bu yerda ham demak tashxis qo'yishimizga yordam beradigan holat. Rentgenga yuborishimiz mumkin yoki magnit rezonans tomografiya deb yuborishimiz mumkin. Barchasi virtual holatda bo'ladi. Mana e'tibor qilib turgan bo'lsangiz, mana bemorimiz saturatsiyasi, o'sha kislorodni qon bilan to'yinishi tushib ketyapti. Bu bemorimizga zudlik bilan aytaylik, eng kamida shu kislorod kanyula yordamida berishimiz kerak bo'ladi, chunki bemorimiz holati og'irlashyapti. Bu real time har bitta qilayotgan ishimizga qarab turib, bemorni holati noto'g'ri muolaja qilsa ahvoli og'irlashadi, yoki to'g'ri muolaja qilsangiz ahvoli yaxshilanib tuzaladi. Shuning uchun bu virtual simulyator butun real hayotga juda ham yaqinlashtirilgan. Mana endi bemorimizga demak turli xil muolajalarni qildik. Endi bahoyimizni bilish uchun mana bu tugmani bosadigan bo'lsak, qanchalik bu bemorni to'g'ri tashxisladik, to'g'ri davoladik va hokazo. Koronavirus infeksiyasi, chunki saturatsiya haqiqatan to'g'ri ekan. Mana endi mana bu yerda umumiy ballarni ko'radigan bo'lsak, tibbiy ko'rikni 93% biz to'g'ri qildimiz. Diagnostikasini, tashxisini 19% to'g'ri qildik. Mayda narsalarigacha e'tibordan chetda qolmagan demoqchimiz. Shunaqa qilib bu talaba o'zini o'zi baholashi mumkin. Shu bilan birga o'qituvchi ham talabani, demak, bilimini baholab boradi va o'ylaymizki, bu joriy qilingandan keyin talabalar bemorni ko'rigiga borganda, bemorni davolashga borganda tayyor bo'lib boradi, chunki tajriba bo'ladi-da. Bugungi tadbirlarimizda yosh olimlarimiz, yoshlar akademiyamiz a'zolari, vakillarini xalqaro yoshlar innovatsiya forumida ishtirok etgan yoshlarimizning bir tahlilini o'tkazib oldik. 500 dan ortiq yoshlarimiz ishtirok etdi. Hozirgina mana suhbatimizni tugatdik rossiyalik bir mutaxassisimiz bilan. Endi albatta baho berilganda o'zimizga emas, chetdan baho berilganda bu juda ham yaxshi bo'ladi. Juda katta qiziqish uyg'otgan loyihalarimizni sanab o'tishdi. O'sha loyihalarimiz haqida qiziqishdi.
Biz endi ochiqni aytamiz, ba'zi bir loyihalarimiz yoshlarimizda shunaqangi bir kamchiligimiz ham bor, buni tan olishimiz kerak. Hali patentlab ulgurmaganmiz. Aynan mana shu nuqtai nazardan biz loyiha haqida umumiy tushuncha berdik-da va bu narsani hozir ni o'zida yo'q birinchi bo'lib shu intellektual mulk agentligiga patentlash uchun shu arizani berib rejalashtirishni boshlab qo'ydik. Mana shu kabi uchrashuvlarda, mana shu kabi xalqaro miqyosda o'tadigan tadbirlarda biz tajribamiz yanada oshirib boryapmiz. Ilm-fan chegara bilmaydi. Biz O'zbekistonda yangi bir avlod innovatorlarni yaratish, yangi avlod olimlarni yaratish maqsadida xalqaro tajribaga ega bo'lgan mutaxassislarni jalb qilgan holda yoshlarimizning bilimlarini yanada ko'paytirib olmoqchimiz va aynan mana shu masalada yoshlar innovatsiya forumida biz atayinlab bu yerda ko'proq master-klass sifatida tashkil etishni o'zimizga maqsad qilib belgilab olganmiz.